yo men ham xohlayapman uylanishni, dadamga ayta olmayapman-da. Onam tirik bo'lganda aytardim onamga. Dadang ham erkak kishi, to'g'ri tushunadi, bor tushuntir. Haqiqatan borib aytaman. Bor. Dada, Ha? yo hech narsa, ana o'tib ketayotgan salomlashgan kiruvdim. Gaplashdingmi? Yo'q, Yur, o'zim gaplashay shu amakim bilan o'zim hal qilib beraman. hal kerak emas. Amaki? Ha? Tuxumaysan-da. Mayli, o'zim tirayman-ku. Dada, Ha? ana onamga necha yoshda uylangansiz? 21. Men 24 ga kirdim-da. Bo'ldi. Toqatim toq bo'ldi. Aytmasam bo'lmaydi. Siz ham odam-ku, erkak kishisiz-ku, tushunasiz-ku. Necha marta namyoq qildim. O'zingiz bilmaganlikka olasiz. Ha? Ha? Gapiring, gapiring. Qachon shunaqa deyman? Kim baqiryapti? Televizor ko'ryapman. Hojatxonadami? Shu uyimizga ayol kishi kelsa shu ishlarni men qilmasmidim? Nima xafasan? Ayol kishi kerak bu uyga deding, olib keldik. Kelin kerak deding, kelin keldi. Yana nima kerak senga? Dadasi qaroring. Hozir xotin onang chaqiryapti. Onam emas,